vatandaşlar, 7 oktyabrga davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimiz nasib bo'lsa hozir yo'lga chiqib ketadi. Mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan mashinaning nomeri 301 partiya. Mana hozir ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. Mana Ustrans Lans avtobuslar. Hozir mana ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. Oldin odam to'la ichiga. Mana. Ichiga kamchiligi yo'q mana. Ha? Tak samolyotda. Bron tomonidan lishni odam olingan yo'q. Ha, mana avtobusimiz polni, bironta lishni odam olinmagan. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Aziz vatandoshlar, 7 oktyabrga mana 2 avtobusimiz keldi. Mana hozir ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. Ayni qorong'i ekan, ko'rib bo'lmay ekan. Ha, to'xtang 1 minutga, ketdinglar. Xo'p. Mana aziz vatandoshlar, proxodga ham odam yo'q mana. Polni ko'rishlaringiz mumkin. Hamma mana pasidan ham o'tirib ketyapti. Hozir yana yo'lga to'xtaladi, ko'riladi hammasi. Militsiya tekshiradi, shuning uchun proxodga lishni odam yo'q. Mana aziz vatandoshlar, 7 oktyabrga 2 avtobusimiz ketdi. Mana davlat raqami 307. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin uyiga yetib boradi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, hammasi uyiga yaxshi yetib olinglar.